o'g'illari mana shu Islombek va Javohir bir-biri bilan shu doskasiz bir-biriga qarab shaxmat ham o'ynashadi. Buni qanday shakllantirishgan bular? U o'yin orqali boshlanganmi yo kimdir o'rgatganmi bularga? Shunday qilib o'ynasa ham bo'ladi. O'zi shunaqa uchraydimi shaxmatchilar o'rtasida? Xayolda shaxmat o'ynash? Unaqa narsani o'zi ko'rmagan, bularda ko'rganman. Shu uyga shu mehmonlar kelsa, o'zi umuman mehmonlar biz o'ynab yuradida, ular doskaga qarab o'tiradi. Bular divanlarda sakrab o'ynab, televizor ko'rib o'ynaveradi-da. Juda qiziq qol. Keling shuni bir amalda bir ko'rsak. Ya'ni baribir eshitganimiz bilan buni ko'p ham tushuna olmayapmiz. Qani Islombek, Javohir meni yonimga kelinglarchi. Islombek kim boshlaydi? Kim boshlasa shu g'olib bo'ladi degani emasmi shaxmatda? Unaqa emas, a? Keling bo'lmasa bu imkoniyatni sizdan ko'ra 2 yosh kichik bo'lgan Islombekka bersak. Boshlang. Yetor. Piyoda E5. Ot F3. Ot C6. Fil C4. Fil C5. Блокировка. D6. H3. Ot F6. C3. Блокировка. D4. Fil B6. Fil C5. Islombek sizni H6. Fil H4. J5. Ot R5. H. Fil J5. Piyoda E7. hozir vaziyat qanday? Kim oldinda ketyapti? Men. Ot C4. C4'da slonning turibdi. Ot B3. Piyoda CB. Bu C4da buni fili turganini qayerdan bildi ekan? Qanaqasiga? Ferz F4. Ot H5. Kim yutyapti hozir? Kim yutyapti? Men. Islombek ahvol og'ir ekan-ku. Piyoda F4. Otin turibdi F4'da. Ot H3. Shu paytda bir fikr kelyapti. Agar bu o'yin davom etaversa, menimcha juda uzoq davom etadi. Chunki Osiyo chempionlari o'ynagandan keyin bahs juda qizg'in bo'ladi-da. Murosa yo'lini tanlasakchi, Islombek rozimisiz? Ha? Durangga rozimisiz? Yo'q, men Durangga rozi emasman. Javohir keling endi bir marta yon berib Durangga. Siz rozimisiz Durangga? Men yutyapman. Mayli. Qani qo'l berib qo'yinglar. Mana.